Ana Toshkentga ham yetib keldik. Ha, Samir, o'zbek ovqatlarini rosa sog'indim. Yuring, samsa yeb kelamiz. Yur ketdik. Uyga ham olib ketamiz, ha? Xo'p, mayli. Yana lag'mon ham zakaz qilaylik. Mana qopon zakaz qilamiz. Rahmat. Vau. Lavash ham yeylik. Voy bo'ldi, Zarina oshqozoni yorib qoladi. Yetadi. Pepsi ham bering. İlk bor O'zbekistonda 22-23-24 may kunlari Humo Arenada Pepsi Lazzatli Fest bo'lib o'tadi. Bu festivalda 12 ming dona somsa, 800 kilogramli lag'mon va 1000 dona lavash tayyorlashadi. Pepsi Lazzatli Festda dunyo mamlakatlari oshxonalari, o'zbek milliy taomlari, mashhur san'atkorlar chiqishlari va shoular o'tkaziladi. Va kelgan mehmonlarga taqdim etiladi. Sizni ham kutib qolamiz. Manzil Humo Arena. Konsertga ham boramiz. Endi rusiy zerikda mo'za qilib o'ynayman. Bu safar faqat ovqat emas, Humo Arenada katta festival bo'ladi. Vau!